Olingan, keyin o'sish kamaygan. Avlodda bormi ota ona tomonidan? Manimcha, adasi bo'lishi kerak. O'zi. Bo'lgan bolaligida da, keyin yo'q? Yo'q. Necha yoshgacha bo'lganligini bilasizmi? 9-10 yoshgacha. 9-10. Ota onada bo'lsa, uchrash darajasi yo ota, yo onada bo'lsa, 40%ga baram bo'ladi bolada uchrashi emulyatsiya. Demak, agarda siz uyg'otmasangiz, har kuni siyadimi yoki kammi? Uyg'otmasangiz, har kuni siyadi. Uyg'otib, siydirib, keyin. Har kuni uyg'otasiz? Agar uxlab qoladigan bo'lsa, uyg'otasiz. Masalan, bir marta uyg'otasiz, to'g'rimi? Bir ikki, suv ichishiga qarab, agar kechasi ko'proq suv ichsa, 12:30da.